O'zbekistonlik futbolchiga yordam yetib keldi. Eldor Shomurodov. Yana Yana bir zarba. O'yin ochilishni boshladi Oston. Zarba. Eldor Shomurodov Berdi. yana Oston. Qoida buzilmadimi? Qolmadimikan? O'ynayman deb ko'zi chiqqan chap oyoqda zarba beryapti. To'pga yaqin. Zarbani amalga oshirdi. Qarang. Ustunga navbat berilyapti. Gorbani Ali va Abduvohid. Taraf kelmoqda, chapaqay. tikka urinyapti. Kushki bilan birgalikda. Muhabib qaytardi. Aniq tarzda amalga oshirdi. Bilmadim seriya. O'zi ham yaxshi biladi gol kerakligini. Ham ich ich Muhim. Demak, zarba yo'llandi. Gol. Zarbasi aniq. Milad zarbani amalga oshiradi. Nemun urinishni amalga oshiryapti. Zarba gol! Musobaqa kubogi. Ishonamiz.